Habbato Sauda Premium brendining prostata oil mahsulotlari qovoq yog'i va zanjabilning noyob aralashmasi bo'lib, u erkaklar uchun eng ishonchli vositadir. 40 yoshdan oshgan erkaklarda ko'p uchraydigan prostatit, prostata adenomasi va prostata bezi giperplaziyasida sinalgan va samarali vosita bo'lib, u asab tizimi, ayniqsa ereksiyaga javobgar orqa miya tugunlarini rag'batlantirish orqali jinsiy mayilni oshiruvchi ta'sirga ega. 99-009-4777 telefon raqami orqali bepul konsultatsiya oling va buyurtma qiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan yana siz bilgan va kutgan kanal turfa olam. Sarlavhadagi yozuvlar aslini olganda bizdan oldin. Xitoyning eng ko'zga ko'ringan Sinhua axborot agentligi tomonidan qayd qilingan bo'lib, ushbu gaplar yozilgan maqoladagi fikrlarga ko'ra, Amerika Qo'shma Shtatlarining o'zini sanksiyalari sababli uning butun dunyo iqtisodiyotiga ta'sir qila oladigan milliy valyutasi sanalmish dollarni hayot chirog'i kundan-kunga so'nib bormoqda. Endi Sinhua agentligi tomonidan 23 aprel kuni e'lon qilingan Yuanning ibtidosi va dollarning intihosi nomli maqoladagi xalqaro iqtisodiyot bo'yicha tahlilchilarning fikrlarini sizga to'liq bayon qilamiz. Demak, boshladik. Isroil, buni juda yaxshi bilasiz, iqtisodiy jihatdan ham, harbiy jihatdan ham mustaqil davlat sanaladi va u 22 aprel kuni o'zining valyuta bo'yicha zaxiralarini, tasavvur qiling, Xitoy yuanida ilgari ko'rsatkichga qaraganda ko'proq, aniq sonlarda 200 milliard dollar miqdorida saqlashini ma'lum qilgan. Bloomberg axborot agentligining qayd qilishiga ko'ra, Vladimir Putin gaz va neft uchun hisobni Yevropa mamlakatlariga rublda amalga oshirishni tayinlagandan keyin, Rossiyaning barcha hamkorlari hisob-kitobni rublda amalga oshirishga qarshiligini bildirgan bilan, ularning deyarli hammasi Rossiya bilan hisob-kitobni shu so'zlarga e'tibor bering. Rubl va yuan bilan xalqaro iqtisodiyotda soyalar ostida qolgan hisob raqamlardan amalga oshirmoqda. Bu degani dollar Rossiya bilan aloqa qiladigan mamlakatlar uchun allaqachon o'z ahamiyatini yo'qotib bo'ldi degan gapdir. Bloomberg va Sinhuani yozganlariga ishonadigan bo'lsak, Rossiya iqtisodiyoti Ukraina urushiga qadar dunyo davlatlari ichida 6-chi o'rinda turgan va Rossiyadan oldingi o'rinlarni davlatlar nomlarini yozib qo'yamiz. Xitoy, Amerika Qo'shma Shtatlari, Hindiston, Yaponiya va Germaniya kabi davlatlar egallagan. Bugungi vaziyat, aniqrog'i Ukraina urushi natijasida esa Amerika Qo'shma Shtatlari va G'arb mamlakatlarining taxmini bo'yicha, ya'ni Rossiyaga qarshi qo'llanilgan sanksiyalardan keyin Rossiya nomi biz yuqorida tilga olgan ro'yxatdan o'rin egallash u yoqda tursin. Umuman o'chib ketish kerak edi. Biroq Sinhua va Bloomberg tahlilchilarining fikriga ko'ra, Ukraina urushidan so'ng Rossiya iqtisodiyoti dunyo davlatlari ichida avvalgi egallab turgan 6-chi o'rinidan bor yo'g'i bir o'rin pastga, unda ham o'z o'rnini Indoneziyaga bo'shatib berib 7-chi o'ringa tushar ekan. Bundan ham qiziq va hayron qoladigan tomoni shundaki, Hindiston 22 aprel kuni Rossiyani yirik fojiyadan qutqarib, uning arzonlashtirilgan Urals markali neftini kemalarga ortilib, sanksiyalar sabab qayerga borishini bilmay turgan barcha qismini sotib olib, ularga to'lovni o'zining rupiyasi va Rossiya rublida amalga oshirgan. Agar kimgadir yangilik bo'lsa, aytishimiz mumkin. Yevropa davlatlari ichida Putinni rubl to'g'risidagi buyruqli qaroridan so'ng birinchi bo'lib Vengriya Rossiya bilan rublda hisoblashishni boshlab bergan edi. Bu bo'layotgan gap-so'zlardan so'ng bir narsani o'ylab qolasan kishi. Yer sayyorasining eng badavlat fuqarosi Elon Musk sezganidan yoki bashorat qilib fol ochganidan emas, balki tahlil qilib o'rganib chiqqanidan keyin o'zining vatandoshlari bo'lmish amerikaliklarga pullaringizni dollarda saqlamanglar deb maslahat bergan ekan. Mavzuga xulosa o'rnida shuni aytish kerakki, bordi-yu Putin shu urush bilan dollarni haqiqatdan o'yindan chiqarib yuborsa, unda Putin butun tarix bo'yicha Amerika Qo'shma Shtatlarini iqtisodiy tomondan dog'da qoldirgan yerdagi 3-chi davlat rahbari bo'ladi. Bilmaganlar uchun keyingi roliklarimizda Amerika Qo'shma Shtatlarini butun tarix bo'yicha moliyaviy tomondan yakson qilgan 2 davlat rahbari haqida ma'lumot berishimizni eslatib, roligimizga xotima yasaymiz. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.